Voy asalim, ey. Yig'lab o'ynanib ketdi. Tez yurishimizga sabab mashina ichida bola qolib ketgan. Imkon boricha tezroq borishga harakat qilamiz. Bismillah. Qochib turinglar, qochib turinglar akalar. Bismillah. Salom, salom, salom. Salom. Qo'ymagan bo'lsanglar bo'ldi. Voy asalim, ey. Yig'lab o'ynanib ketdi. Siz ketmadingmi? Asal. Voy. Mana shu narsani qilolmadik biz. Yaxshi, telefon qilib ket. O'zini o'zi qulflagan qilib qo'ygan ekan, kerak? Yo'q, men bu chiqib ketuvdi-da. Hozir Maryam bo'ldi, Bo'ldi. bo'ldi. Mana keyin qilib qo'ydim. Hisobini kerak? Ha. Maryamni Ha. pulni kartadan Yo, bo'ldi, hisobini. Bo'ldi, aka, yaxshi ko'rishaylik, charchamanglar. Ha. Kimni mana shu mashinada qisib qo'yganmiz, ha? Uzr so'raymiz. Shu aka, charchamanglar. Hisoblanglar, aka, hisoblanglar. Ha, ha.